Bitta oila maza qilib yashashi uchun bundan zo'r sharoit menimcha bo'lmasa kerak. 2 qavatli zo'r planirovkada qurilgan hovlimizni ko'rsatib beramiz. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda yozgi oshxona, uni yonida bo'lsa hovlimiz uchun sanuzyolimiz joylashgan. Binoyimiz bo'lsa pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizda 2 sotix 6 ta xona va bitta holdan iborat Sergeli tumani shundoq mashina bozori ro'parasidagi mahallada joylashgan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Binoyimizga kirishimiz bilan hol o'ng tomonimizda bo'lsa zalimizda joylashgan. Uyimiz avtorskiy proyekt asosida ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli aboy va emulsiya ishlatilgan. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzyol, uni yonida bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, oshxona va sanuzyolarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. Binoyimizni isitish uchun iliq pol va sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Bu yerda orqa hovlimiz joylashgan, ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda yotoqxona, o'ng tomonimizda bo'lsa ota-onalar uchun yotoqxonani ko'rishingiz mumkin. Bu xonamizning o'zini alohida sanuzyoli bor. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, hamma kommunikatsiyalari bor. Hamma xonalarimizga sifatli romlar va och rangdagi eshiklar tayyor o'rnatilgan. Uyimizda ko'rib turganingizdek yashash uchun tayyor holatda bitta katta oila maza qilib yashasa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda 2 ta zalimiz joylashgan, bitta zalimizni yotoqxona qilib ham foydalansanglar bo'ladi. Uyimizning podvali ham bor. Binoyimizning tegi to'liq podvaldan iborat. Podvalimizga faqat hovlimiz orqali tushiladi. Ko'rib turganingizdek podvalimiz hali xonalarga ajratilmagan, lekin tayyor chiroyli ta'mirlab qo'yilgan. Podvalimizning burchagida bo'lsa uyimizning yuragi bo'lgan kotelniy sistemamiz joylashgan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz.